Так, assalomu alaykum o'g'illar, qalaysiz, zo'rmisiz, charchamayapsizlarmi? Bugun sizlar bilan Minister Win YouTube kanali. O'g'illar, bugun balansimizni 16 millionga zapravka qildik. Sizlar bilan bugun Fastpari kontorasi. Fastparida bugun Games o'yinlarida balans ko'taramiz o'g'illar. Videomizni tomosha qilib, layklarni bosib, kommentariyada fikrlaringizni yozib qoldirsanglar bo'ladi. YouTube kanalimiz bio qismiga Telegram kanalimiz silkasi joylashtirilgan, bemalol o'tib, Telegram kanalimizda bonus apliqlarni yuklab olib, sizlar ham soqqa qilib olsanglar bo'ladi. Ya'ni Win07 promokodi bilan ro'yxatdan o'tasizlar va $500 gacha bonus или 150 ta bepul free spin bilan qo'lga kiritsanglar bo'ladi. O'g'illar, bu hech kimga majburiy emas. Xohlovchilar bemalol Win07 promokodi bilan ro'yxatdan o'tib, sizlar ham soqqa qilib olsanglar bo'ladi. Biz hech kimni majburlamaymiz, bilasizlar. Xo'p, bo'lmasam ko'p gapirib o'tirmayman. Videolarimizga like bosib, iloji boricha qo'ldan kelgancha подписка qilib turinglar. Kanalga obuna bo'lish вообще esdan chiqmasin. Bo'lmasam biz boshlaymiz. Bugun 2ta 3 ta nimada balans ko'tarishga harakat qilamiz, asosiy Western slotda. Balansimiz 16 million 20 millionga olib chiqsak, shuni o'zi yetadi bizga. Tak, biz hozir boshlaymiz 20 mingdan, yo'q, 27 mingdan. 9 ta qatorga olamiz. 9 ta qatorga ketdi mana. 10 marta aylantiramiz. 1 270 ming, yaxshi, boshlanishiga normalniy. 2 million 160 ming, yaxshi, normalniy. 17 millionga olib chiqdik. 540 ming, normalniy. 135 ming. Tak, tak, ber endi yana 270 ming. 405 ming, zo'r beryapti. Gap yo'q. Cho'qqilat yana kattarog'idan ber biladi, onasini yemsin. Bular bitta yetmay qoldi, bular. Tak, 1 million sakson, qancha? 80 ming, 1 million 80 ming. Normalniy. Million bilan beryapti. Mana shu yerga ham bitta yetmay qoldi. Mana 2 million 160 ming yana. Normalniy. Bosamiz yana, dalsha bosamiz o'g'illar. Berayotgan paytda bosamiz. Berayotgan paytda bosamiz, onasini yemsin. Qayg'urmaymiz вообще. Beryapti chunki bosamiz. 810 ming mana. 20 millionga oshirib olsak chiqamiz bu o'yindan keyin. 810 ming yana. Normalniy. 19 million 400 ming balans. 400 ming. 19 million 500 bo'ldi. Yana bitta kattarog'idan bitta tasha. 270 ming. Вообще bular kattarog'ini tashamayapti lekin. Shu minusga ketmasak bo'ldi bular. 270 ming yana. 135 ming. 405 ming. Davay, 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 kattarog'idan tasha, kattarog'idan. Voy, onasini yemsin. 17 millionga tushib qoldi balans. 270 ming. Yana 5 ta aylantiramiz. 1 2 270 ming bilan qo'shmadi bular. 3 4 5 945 ming. 16 milliondan boshlagandik, bular 2 million foydadamiz bular. Boya 19 millionga bir olib chiqdi. Shundan keyin bular faqat oqizyapti. Bir xil summa bilan dalcha aylantirish kerak-da buni. Oxirigacha bular, onasini yemsin. 16 million 970 ming. Вообще bitta olsa olib qo'yadi lekin bu ham. 135 ming. 16 million 135 mingga tushdi balans. 15 million. Faqat ketdi endi bu ham minusga menimcha. Ber onasini yemsin, mana shunaqa qilib ber 2 million 700 ming. Ber-da biladi, suka. Onasini yemsin. Cho'ntagingdan beryapsanmi? Ber-da biladi. 135 ming. Mana shunaqa qilib yana bitta ber-da mana 2 million. Chotki onasini yemsin. Mana 540 ming zo'r. 135 ming. Ber kattarog'idan ber, onangni emgur. Bitta mana 810 ming, 600 ming, ber 600 ming. Yetadi shuni o'zi 600 ming bersang. Вообще onasini yemsin, nima bo'lib qoldi bular? Вообще to'xtab qoldi bular. 540 ming yana. U mana bular, o'g'alar mana 1 million 350 ming. Yo'pti bular, onasini yemsin, bitta dagoncha qilsak shu joyda nima qilar ekan, ha? Bitta dagoncha bilan bossak, bitta dagonchani qilsak, qanchadan 306 mingdan bir 3 ta aylantirsak. 1 2 3 340 ming. 4-inchisi ham mana ketdi, onasini yemsin. 5-inchisi ham ketsin, bular azart yonsa bilan shunaqa deb biladi. Polni oxirigacha bosasa azart yonsa biladi. Bitta stakan. Stakan 170 ming. 340 ming. Ber bitta kattaroqdan bitta ushak. 340 ming yana. 170 ming. 16 million 300 ga tushdi yana balans. Bitta mana bugun xudo xolasa Westin slot o'zida 20 milliondan oshirishga harakat qilamiz balansni. 170 ming yana. Дальше bosamiz, oxirigacha bosamiz. Bitta tushib qoladi baribir. Adashib bo'lsa ham tushib qoladi. Bir tushsa lekin yomoni tushadi lekin o'g'li. Mana 2 million 40 ming yana. 20 milliondan oshirsam bo'ldi, to'xtataman o'g'li. Gap gap. 340 ming. 340 ming yana zo'r. Mana o'g'li 3 million 570 ming o'g'li. Ko'rdinglarmi? Pizdes o'g'li. Gap gap balansimiz mana 21 million 628 ming o'g'li. Chiqamiz sekin. Endi sekin chiqamiz. Ko'tni qismasak bo'lmaydi o'g'li. Boshlaganimizga ham 6 daqiqa bo'lib qolibdi o'g'li. Bitta omad sinab ko'ramiz. Sekin bunda ham tak. Ozroqga bosamiz 6100 dan 1 2 3 1 2 mana 3 ketdi. Endi teng 7 ga qanchadan sekin balans ko'taramiz. 50 ming 60 ming bilan. 50 ming 50 ming bilan bosamiz. 1 2 mana 2 da 290 ming qaytdi. Tak yana ozroqga bosamiz 50 ming endi tak qanchadan bosamiz? 3400 so'mdan bosamiz ozrog'iga. 1 2 3 mana. 1 2 mana 3 ketdi. Tak teng 7 ga yana 50 mingdan bosamiz dальше. 50 ming. 1 2 3 2x 100 ming. 1 2 3 2x 200 ming. 1 mana 1 million 160 ming balansimiz 22 millionga chiqdi. Tak endi yana sekin tushiramiz minimalkani. 4100 so'mdan bosamiz. 4100 yarov ketdi. 1 2 3 mana o'g'li. Ko'proqga 1 2 3 mana teng 7 ga endi yana 50 mingdan bosamiz. Sekin ko'taramiz. 50 ming ketdi. 1 290 ming bittada ko'rdinglarmi o'g'li? Zo'r beryapti. Ozrog'iga endi ozrog'iga 3100 dan. 1 2 3 1 2 mana yana uchinchisi ketdi. Endi teng 7 ga. 50 mingdan bosamiz yana. 50 ming. 1 mana ko'rdinglarmi? Bittada beryapti o'g'li 290 ming. Ozrog'iga bosamiz. 3100 yana minimalka. 1 2 3 mana. Ko'proq yana 1 2 3. Endi teng 7 ni o'ziga bosamiz va 50 ming dagonchan qilamiz yana. Keyin sekin sekin ozgina summa bilan ko'taraveramiz. Chunki уже normal balans yig'ib oldik biz. Tak 50 ming mana bitta ketdi. 1 2 3 2x 1 2 3 2x 1 2 3 mana 400 mingdan bosamiz nima deysizlar? 3 ta bosib ko'ramiz. 1 2 3 ketdi mana. 20 million 569 ming 569 mingdan bitta bosamiz. Bersa berdi, bo'lmasa sekin chiqib suramiz. 569 1 2 3 569 mingdan ketdi teng 7 o'ziga. 1 bermadi. Balansimiz 4 20 million tekis qoldi o'g'li.